yaratgan bo'lsalar, nima niyatga mashina olayotgan odamlar bo'lsa, yaxshilikka bo'lsa. Allohim doim o'zi panohiga asrasin. Topganlaringa Allohim barakot bersin. Amin. Gapirishmas. Respublika bo'yicha qayerda eng qo'rqinchli shundan namoz o'qigan. Bor shunaqa. Bor. Uni miting. Xohlang buni olasiz. Xohlasangiz 25 gram tros olasiz. İkincisi. Üçüncüsü umraga bilet bir kişilik. Dördüncüsü 1000 dolar pul. Beşincisiga nima qo'yadik o'zingiz? iPhone 15 Pro Max. Xohlasangiz. Xohlaganingizni tanlab olasiz. Bittasini tanlab olasiz. Faqat beramiz, ma'qul kelsa arzonroq variant bo'lsa ham amalga beramiz. Trekkerimiz ham bor, trekkerlarimiz ham bor, Monza ham bor, hamma mashinadan bor. Gentra mexanika, abezi bor, abezi yo'q. Mexanik Cobalt mexanika deysizmi, fullmi, bez abezmi, hammasidan bor bizda. This is dollar. Ala. Maladis. Mashina o'zini yetar deb aytadigan bo'lsa. Botika. Agar boshiga ko'proq beraman degan variantlar, masalan, pullar bo'lsa, ko'proq beraman boshiga desalar, suv tekin chiqadigan variantlar. Nechta kimsizlar? Kelinglar. Mana salafa mashina, bez probek, lookbook hamma narsasi bor. Odamga berdik. Sekiroq. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek men Lazizbek. Do'stlar, bugun biz Premier Auto City avtosaloniga tashrif buyurganmiz. Maqsad sizlarga bir chiroyli video, chiroyli narxlarni tanishtirish maqsadida. Qor yog'ishiga qaramasdan kunlar ham kech bo'lib ketdi, soat 8 dan ham o'tib ketdi. Videoni olishga keldik. Gentra, Cobalt, Damas, Monza avtomobillarini narxlarini batafsil tushuntirib ketamiz. Narxga qanchadan olsak bo'ladi? Avtokreditga qanchadan olsak bo'ladi? Hammasini tushuntirib ketamiz qo'ldan kelgancha. Do'stlar, aksiyalar, bonuslar juda ham ko'p. Video oxirigacha ko'rasizlar, bittadan like bosib, do'stlar, kanalda yangilar bo'lsa obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz. Manzilni ham bitta yengilroq tushuntirib yuboramiz. Sergelidan kelishda o'zgarishda joylashgan, yana ham batafsil manzil kerak bo'lsa, do'stlar, bemalol telefon nomerlarini qoldiramiz, aloqaga chiqib so'rayverasizlar. Bo'lmasa, do'stlar, biz videoni boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlarni Premier Auto City'da kutib qolamiz deb kutib, mana shu yergacha keldik. Qor ham yog'ibordi. Bugun 1-fevral, xudo xolasa. 1-fevral. Premier Auto City'da obnovlenniy versiyani xudo xolasa ko'ramiz. Bizlarni anchadan beri kutib qolgan, bizni sog'ingan yurtdoshlarimiz, akalarimizga, opalarimizga, singillarimizga hamma galangali salom, Premier Auto City'dan katta-katta sovg'alar bilan, xudo xolasa. Eng bombasi doim Premier Auto City'da bo'lgan. Hamma bonuslarda ham hamma narsani. To'g'rimi? Bizda yo'qolib qoldi deganlar, biz yo'qolganimiz yo'q. Biz har doim joyimizdamiz. Faqatgina ozgina tanaffus e'lon qilib, yangiliklarni yurtdoshlarimizga baham ko'rishdi, ma'qul ko'rdik. Shuning uchun akalar, xudo xolasa, bizani kuzatib turgan obunachilar nasib bo'lsa Premier Auto City'dagi yangiliklar bilan tanishtirib o'tamiz, xudo xolasa. Xudo xolasa hammasi biz kutganday bo'ladi. Albatta, siz yurtdoshlarimizni podeskalaringiz bilan. Endi nima deymiz? Nima deymiz, o'rtoq? Bu Premier Auto City'ni hali ko'rsatmadik. Manzilni ham aytdik. Ha, manzilni aytib o'tamiz. Har doimgidan o'sha eski joyimizdamiz. Hozir joyimizni ko'rib, boshqa joyga ko'chibdi bular degan tushuncha bo'lishi kerak emas. Biz hali ham o'zgarish bor. Temir yo'l mos bor. Agar Yuzli vokzaldan kelishda, Sergeli mashina bozoriga qarab yurishda bo'lsa, yo'lni chap qo'lida chiqadi. 3 etajlik avtobiznes tagida, biznes center tagida Premier Auto City. Agar Sergeli mashina bozoridan 100 bin vokzalga qarab yurishda bo'lsa, temir yo'l Moskva yetmasdan o'ng qo'lda Mustang zapravka bor. Shu Mustang zapravkani mo'ljal qilib olsangiz bo'ladi. Mustang zapravkaga yetmasdan o'ng qo'lda Premier Auto City. Sinaqa. Men o'rtog'im bilan bugun sizlarga
qaynoq-qaynoq yangiliklar bilan tanishtirib o'taman. Mana xudo xolasa birinchi hali ochilmasimizdan turib, ishni boshlamasimizdan turib, birinchi mijozimiz bizdan mashina xarid qilib, qizig'iga xudo xolasa o'yinimizni boshladik. Ertaga desa, yo'q, shu sovg'a uchun otamni vodiydan chaqirdim dedi. Shunaqa, vodiydan keldi. Vodiydan keldi otalari. Shuning uchun bir endi sizni tanishtiramiz. Shunday premyer aftida bitta ko'rsatsangiz, yurtdoshlarimiz yana esiga keladi, hamma biladi. Doimida premyer aft city. Mana premyer aft city'de yangilikni bombasi xudo xolasa ko'rsatamiz. Bugun stakalarni aytaylik. Kel, ko'p kishi kela olmay qolishi mumkin. Biz kengaydik. Bunaqasiga 8 metrga, bunaqasiga 3 metrga, ya'ni 11 metrga joyimiz kengaydi. Agar misol durgim keritga odamlar ko'cha qo'yilmasa, mana stenkamiz bor. Bemalol kirib ko'ringlar. Bemalol stenkamizga mashina joylashtirib, xudo xolasa hamma yangiliklardan tanishtirib o'tamiz. Endi menimcha premyer aftida zo'r yangilik bo'lgan deb o'ylaymiz, xudo xolasa. Bu barcha yurtdoshlarimiz uchun. Yurtdoshlarimiz taklif qilgani uchun biz sizlarga qildik. Shu. Ayrim kommentariyalarda bizni videoda kuzatganlarda aytishdiki, akalar bu video chiqarmay qo'ydilaringiz. Nega yangiliklar qilmay qo'ydilaringiz? Chunki premyer aftida har doim yangiliklar bo'ladi. O'sha yangiliklardan eng zo'r bombasini xudo xolasa bugun sizlarga ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Eng qizig'ini xudo xolasa. Eng qizig'ini. Qani keling. Ketdik. Eshiklarimiz o'zgardi, oynalarimiz o'zgardi. Mana bu yerda odamlarimiz hammasi o'z. Mana. Xo'p. Sizlar tanishtirilgan bo'lsak, qish paytida ham bizning salonimiz issiq, cho'qlik pollarimiz bor. Baholasa, mana reseptionimiz, qizlarimiz sizlarga xizmat ko'rsatadi. Premier City'de qanaqa mashina olmoqchisiz, qanaqa grafiklar kerak, qaysi bankdan, xudo xolasa eng arzon, eng yaxshi variantni biz sizlarga har doim taklif qilganmiz va yana taklif qilib qolamiz. Bizlarda xudo xolasa keladigan mijozlarimizga, viloyatdan keladigan mijozlarimizga oldin aytgan aksiyamizdagi gasinsamiz tekin qildik. Keyingi yangiligimizdan bittasi Premier Auto City'de daha xolasa endi kuhni ishga tushdi. Ya'ni kelgan mijozlarimizga obed qilishadimi, ujin qilishadimi? Obedga ham, ujinga ham hammasi. Hammasi Premier Auto City'de mijozlarimizga tekinga. Shundoq keladi. Mashina xarid qiladigan bo'lsa, gaz nitsalari tekin, obed ujinlari tekin klientlarga va bonuslarimizni eng zo'ri, dahshati mana bu bizani sovg'amiz. Sovg'amiz. Bu yurtdoshlarimizga qizil bo'lishi uchun, bizlardan mashina xarid qilib zerikib qolmasliklari uchun shuncha xodim xizmat ko'rsatadi. Xodimlarimiz formalari ham o'zgardi. Ha, premyer aftida hamma narsa o'zgardi, yangilik ham bo'ldi. Xudo xolasa endi sizlarni eng glavniy, eng zo'r bo'lgan podarkalarimizdan tanishtirib o'tamiz. Xo'p, bizlarda ishga tushgan mana bu barabanimiz. Barabanimiz bu nima deydi? Kimda omadi qanaqa yuradigan bo'lsa, shuni ko'rsatib beradi xudo xolasa. Hammasi chestli, haqiqat bo'ladi xudo xolasa. Faqatgina bizlardan mashina xarid qilsangiz, mana shu barabanimizni aylantiradigan ishtirokchiga aylanasiz. Mashina olsalar faqat. Kim olsa bonusiga Kim olsa mashinamizdan sotib oldimi, xarid qilib oldimi? Endi bilasiz, hozirgi kunda avtokreditga, naqdga mashina sotadigan avtosalonlar ko'payib ketgan. Bizlarda boshqalarga nisbatan ustunlik tarafimizda aytib o'taman. Oldingi holatga nisbatan hozir bizlarda kuhniyamizni mijozlarimizga tekin obed ujin qilib beryapmiz. Gasinsa qo'shib beryapmiz. Kofelar aytmadingiz-ku? Kofe breakda uni keyin aytamiz. Hozir bunday aylangandan keyin. Xo'p, mayli. Qo'shish kerakmiz. To'g'ri. Barabanimizda shuncha sovg'alarni yurtdoshlarimiz uchun qo'ydik. Bu barabanni o'zini tayyorlashni o'zi ham oson bo'lmadi. Bu baxt. Kimni baxti kelsa shuni sinab ko'ramiz. Bu yerda xo'p. Sovg'alarimizni mana televizor 42 talik qo'yilgan, kir mashina avtomat qo'yilgan. Mi telefon qo'yilgan, kel yaqinroqni oling, ko'rsinlar. Yurtdoshlarimiz ko'rib maza qilsin hammasi. Bir xillar buni odamlar xudo xolasa faqat aylantirish uchun ham kelib qiziqishga keladi. Xudo xolasa hech nima bo'lmaydi. Chunki bu yerda hammasi haqiqat. Mana
Velosiped bormiz. Velosiped oddiy velosiped emas. Mana ki. Skorostnoy mana hammasi yerda turibdi. Nima bo'lsa hammasi qo'yilgan. Haliga mashinaga monitor, videoregistrator. Videoregistrator. Keyin velik mana bu skorostnoy. Duxovka, mikrovalnovka, antiradar, lichkar, gaz plitalar, hamma narsa bor, qisqasi. Eng dahshatlardan, yangiliklar zo'rlardan mana yurtdoshlarimiz maza qilsin deb metansiz mashina oladi-ku bizdan jem. Mana metan ham podarkasiga bo'lib qolsa. Hamma sovg'a shu akukopasiga. Kommentariyada yozgan ekan, Rossiyada, chet elda yozgan ekan, metandan qo'yinglar dedi. Metandan qo'ydik. Hammasini qo'ydik. Endi qarang. Xolodilnik, du kamerni, stiralka avtomat, hammasidan bor sovg'alarimizdan. Endi qarang, atiga mashin xarid barib, любой odam hozir mashin sotib oladi. Mashin sotib olganlaringizdan keyin bizlardan mana shu parabanimizni aylantirishni xudo xolasa aylantirib ko'rasiz. Aylantirganingizda xohlagan bitta sovg'ani egasi bo'lishingiz mumkin. Bu havas haqiqat. Hiç kanak oynamaz, hiç nasıl koyulmagan. Kaysi bir yutuk düştü, şunu op getirsin. Şimdi, yutuklarımız içinde en kızığı, en zoru bana metangaz çıktı. Ağzım bana kadar, metangaz ya çıktı. Ana şu kuruçoğa kayarga karak durgen bölse, o işte yutuk şununki böyle. Bana şu kolatlar kıp kızartır için mümkün. Hani, körüp durup sizde, bana. Bana şu kolatlar metangaz. Bu yemez, bu yemez, telefon yemez. Telefon yemez, bana. Bana bana şu. Uchidagi turgan narsasi qayerga qaragan bo'lsa shunda. Endi qarang. Agar mobodo shu podarkalarimizning ichidan mobodo bu yerda mana superpriz. Superprizimiz bor. Yurtdoshlarimizga qiziq bo'lgan superprizimiz. Superprizimizda xudo xolasa qo'yilgan sovg'alarimiz. Eng qimmat, eng qimmatlarini qo'ydik. Eng qimmatlardan xudo xolasa iPhone 15 Pro Max qo'yganmiz. 15 Pro Max superprizimiz. O'zlar biladilar patichlar. To'g'ri, endi mashin qo'ymaganmiz. No, lekin yutib ketsangiz xursand bo'lamiz faqat. Mana bu agar yo'q, men iPhone 15 Pro Max olmayman, kerak emas degan yurtdoshlarimizga, yosh kattalar qiziqmi deganlarga, mana bu muravaylik bor. Shuni o'zi ham pasti 1.5 ming dollarlik bo'ladi. 18.5 millionga olindi. Mana shu muravaylikning eng zo'ri 1 tonnalikmi? 1 tonna 100 ko'taradi. Shu sovg'ani tanlashi mumkin. Xohlasa tillasi bor, trosi 25 gram, 25 gramlik trosi bor, ayollar bo'lsa umraga bilet xohlasalar. Farqi yo'q. Podarkasini beramiz, superprizdan tanlov beramiz. 5 xil tanlov bor, ichida xohlagan tanlab oladilar. Tanlab oladilar. Qachonki mana barabanda super nima tushsa, to'g'rimi? Qachonki superpriz tushsa, agar superprizdan boshqa qolgan любой narsa tushadigan bo'lsa, shu yerdagi narsalarni xohlagan o'sha chiqqan podarkasini olib ketishi mumkin. Bu o'yinimiz nimasi bilan qiziq? Baribir mashin xarid qilyaptilar odamlar. To'g'rimi? Mashin xarid qilgandan keyin bitta baraban aylantirish imkoniyati yo'qmi? Arzimagan podarka olgandan ko'ra superpriz chiqib qolsa, bitta podarkani zo'rlab qildi. Ko'rdim. Savdo shu turgani. Bu hozir qarang, bunda 500 ming so'm pul. Agar qarang, mana bunda agar mana bunga o'tadigan bo'lsa, bunga o'tadigan bo'lsa AI plus 7D plus CC2 plus balon. Bu degani polniy bak benzin, 7D polik, I plus avto monitor. Mana bu bor-ku. Mana monitor. Monitor 3 ta narsa. 4-inchisiga 4 yumshoq balon. Podarkasi. Ya'ni archa balon, Rossiya qatasiz ham bo'laveradi. Hammasi cho'tki narsalar. Bironta bir prostor. Bitta narsa, durgan, bitta narsani aytib qo'yay yana. Agar misol baloni bo'lsa o'zini yoki mikrofoni bo'lsa, ular almashtirib beramizmi shuni yutsa? Yo'q. Ha. Bizlarda mikrofoni o'zida bo'lsa yoki baloni bo'lsa, mikrofoni bilan balonni yechib olib, balon bilan mikrofon qo'yib bermaymiz. O'sha balon mikrofondan tashqari o'zinikidan tashqari hech narsasini olmaymiz. Aytilgan narsalar shunga qo'shib podarka qilamiz. Mashina zavodskoy balon qoladi. Zavodskoy hamma narsa. Ishlasa tashqari. Mikrofoniga ham tegmaymiz. Bizlardagi yutib olingan narsalar alohida qo'chib podarkaga beriladi. Uni yechib oling, buni olib keting degan gap so'z yo'q. Mana shu yerda nima yutib chiqadigan bo'lsa, shuni olib ketadilar. Metan balon chiqsa, metan olib ketadi. Agar superpriz chiqsa, superprizda 5 ta taklifimiz bor. 5 ta taklifimizdan bittasini olib ketadi. Xohlasa mana agar chiqsa, pol avtomat chiqadimi yoki avtomatik mashina chiqadimi? Xohlagan bittasini o'sha
çıkkanda yutkanını beri oramız. Laos halol oyunda. Ali ki, hazmana hazır bitti oyunumuz böyledi. Bunu Xudo xolasa syomkaga olasizlar nasib bo'lsa. Haqiqiy o'yin bitta akamiz bugun shu o'yinni o'ynayman deb Vodiydan keldilar. Kelgan ekanlar, shuni o'ynab ketadilar Xudo xolasa. Hali biz ochganimiz yo'q. Endi bo'ladi dedik. O'ynayman bolam dedi. O'ynang bo'ldi deb o'ynatyapmiz. İnşallah. Siz uchun faqat sizlardan mashina xarid qilish kerak. Shunaqa. Faqat bizdan mashina olindimi? Olingan mashinani har kuni soat 7:00 da o'yin bo'ladi. Keyin bir narsani aytib o'tay. Hurmatli yurtdoshlar, akalar, sizlarga bir narsani aytib o'taman. Premier Auto City deb turib, YouTube kanalimizni qidirib topsangiz, har kunlik yangiliklardan xabardor bo'lib turasizlar. Xudo xolasa. Telegram kanalimiz ham bor, TikTokimiz ham bor. Premier Auto City yozsangiz chiqadi. Agar obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib kuzatib tursa, har kuni kechki soat 7:00 da bizlardan moshin xarid qilgan mijozlarimizni har kuni soat 7:00 dan primoy efirdan o'yin o'ynashni boshlaymiz. Agar kimda kimgadir shu qiziq bo'ladigan bo'lsa yoki kimdir moshin olish niyatida yurganlar bo'lsa, menimcha omadingizni sinab ko'rish bu yaxshi narsa deb o'ylayman. Baribir ham shu mashinani xarid qilasizlar. Bizdan bo'lmasa boshqadan olasiz. Lekin omadingizni sinab ko'ring. Kel chet ellardan, boshqa joylardan masalan taklif tushadi. Aka, videoreksiyada olib tashlang, boshqa narsa qo'ying. Takliflar bo'lsa ko'rib chiqamiz. Har hafta 10 kun, 15 kunning uzog'i, har 15 kunda almashtirib turishimiz mumkin. To'g'ri. Kamitarada almashtiraylik desa almashtiramiz. Aka, mana yurtdoshlar, mana bir narsada bu qilgan ishlarimiz, qilayotgan narsalarimiz hammasi sizlar uchun. Salonimizni qaytadan obnovleniya qilganlarimiz, bu hammasi yurtdoshlarimiz uchun. Chiroyli ko'rinishi uchun, o'zlarini komfort his qilishlari uchun, zo'r ko'rinishi uchun kelganda o'zlar maza qilib kelib ketishlari uchun, daje kuxniyani ham yo'lga qo'ydik Xudo xolasa. Shu hammasi yurtdoshlarimiz uchun. Agar mabodo takliflar bo'ladigan bo'lsa, qanaqadir bir yoqmaydigan holatlar bo'ladigan bo'lsa, taklif bildirishlari mumkin. O'qilgan kommentariyadagi narsalarni o'qib chiqib, bizlar Xudo xolasa shunga ijobiy yondashib qaraymiz. Albatta. Endi sizlarga salonimizni bir toyirga chaqiramizmi? Bir de toyib o'ynasizlar, voda ketish kerak ular. Ketaman deyaptilar, voda ketish kerak. Tog'ajon, keling endi. Tog'ajon keling, dadamlar bir duo qiling. Keling. Assalomu alaykum. Keling, duo qiling, yaxshimisiz? Yo'q, yaxshimisiz. Ha, yaxshiging, mayli. Yaxshiging, dada. Bizda o'rganib qoldik. Assalomu alaykum. Tog'ajon, yaxshisiz? Sog'ingizmi? Sog' kutirib qo'yding, lekin uzr lekin. Yo'q, hech qisi yo'q. Choy qo'yib oldingiz, mana xudo. Rahmat. Qizlar kofe popi berdimi? Choy poy berdimi? Choy ham ichdik, xudoga shukr. Chaqirganimiz yo'q. Rahmat. Mana endi ushiga butta aytingizni. Lekin birga aytaymi? Aytay. Birinchisi sizsiz. Pochensiz. Bo'ldi, bo'ldi. Hojvor deb duvorga senlar odam bilan. Dada, hojvor, bir minut kelingizlar, bir minut kelingizlar. Mayli, bir minut keling. Yaxshiing. Bular ota-onamiz bular. Bizlar. Mayli, chiqsinlar, yaxshiing. Keling, ota-onamiz qani? Birinchisini hojibor bir duo bering. Hammani omadini bersin. Kim nimaki yutsa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah Rabbil alamin. Assalatu wassalatu rasulillah Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmain. Allahumma subhanallah va alhamdulillah va la ilaha illalloh wallahu akbar. La havla va la quvvata illa billahi aliyyul azim. Mashallohu kana malam yasallam yakun. Allohim nima niyatga qilgan bo'lsalaring, nima niyatga mashin olayotgan odamlar bo'lsa yaxshilikka bo'lsin. Allohim doim o'zi panohiga asrasin. Topganlaringa Allohim barakot bersin. Insof tavfiqlaringni bersin. Umrlaringa ham Allohim barakot bersin. Mana shu ishni yuritganingizdan balam insof tavfiqli bo'linglar. Hamma topganlaring yaxshilikka ketsin. Amin. Subhanallah, walhamdulillah, va la ilaha illalloh, Muhammadur Rasululloh. Yo Rabbi. Dalajon qancha? Aytganingiz kelsin. Endi. Qani? Dalajon, sizga bitta duo bering endi. Qani? Mayli, bitta duo qiling. Men dadam bilanlar. Amin. Xudo, Xudodan so'rayman, shu ukajalarimni, o'g'limni, o'g'limni aytganingiz kelsin. Xodimlarni, ishlariga, kasbiga, rizqiga Xudo baraka berib. Amin. Mana vodiydagi akamiz ham omad. Omadini bersin. Allohga shukr. Men bir narsani aytaman. Agar dodam nima yutsa borki, men faqat xursand bo'laman. Ilohim, ilohim tepada Alloh super yutingiz. Birinchisi yuting ilohim. Ilohim yuting. Bitta gap, Tolajon. Bitta gap. Super prizda yana bitta aytaylik, bola shoshildik. Xohlang Xudo xolasi yutsa, ilohim yuting. Xohlang buni olasiz.
Xohlasangiz 25 kirim tros olasiz. İkincisi, üçüncüsü umraga bilet bir kişilik. To'rtinchisi $1000 pul. Beshinchisiga nima qo'yadik o'zingiz? iPhone 15 Pro Max. Xohlasangiz. Xohlaganingizni tanlab olasiz. Bittasini tanlab olasiz. Faqat super prezga tushsa. Yoshlarimizga, ayol kishilarga, yosh kattalarga tanlov imkoniyatini yo'lga qo'ygan. Qani, o'tichingiz jonim? Shetda kampirman bor-da, kampirim yetadi. Bo'ldi. Ona keling. Ona. Keling bek aka, ona. Kek ayasi. Keling bek aka. Assalomu alaykum. Ayasim o'z balati. Keling, keling ayasi. Kim boshlaydi? Siz boshlaysiz. Ana, dadasi boshlaydi. Kim boshlaydi? Siz boshlaysizmi? Men boshlayman. Yurun. Lekin bitta o'ynasin. Ya, to'xtab tur. Ha, pas bering. Shunday tur. Men qarang, doda bitta gap. Xolajon, xolajon. Qara. Bayağı yutkızasını, nema olsaydı sen ben razıma kursamda. Lekin oğlanımız kölçülüyor. Bana sosyal kursu var. Bana sosyal kursu var. Bana sosyal kursu var. Bana şehirde olduysa turganlar bana sosyal kursu var. Lekin bir nasıl? Eğer hala siz ona, hala siz. Yok oğlan. Ben barabanda eğlendirmeyim ben de siz. Kızınıyım ben de. Oynamayım ben de siz. Ana, mesela karay, misal. Duhovka var. Doğru mu? Ya ki polni bak benzin bu. Polni bak benzininiz 350.000-400.000 dolar maksimum. Doğru mu? Boşlanışıga eğer hop deseyiz $50 bu pırlaket kılamak. Oynamayım ben de siz. Oynamayım ben de siz. Meyla, omadlan sınav ko'rishsin. Bitta $50 beramiz. Televizor bitta. Boshiga bitta monitor. Ay öyle mi desin? Bitti sınav böyle bozuldu. Bu arada davam aşıp verdiler. Davam aşıp verdiler. Bu ne dedin? Bu ne dedin? Bu ne dedin? Davam aşıp verdiler. Davam aşıp verdiler. Ne var ki? Gel. Agat hoca. Agat bir hop gel. Bir de çıkıyoruz. Kalın mı iyisiniz? Kalın mı iyiyim ben? Ben bitti pirizimiz diye patır gel. Ya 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 Yana bir türlü öyle bir köylü. Karay, ben ne dedin? Ben duhovka tüşüp kalışıya mı? Ne dedin? Aynen. Yana bir duhovka. Lekin duhovka tüşüp kalışıya mı? Lekin kımmat var. Aynen, koşun, koşun. Koşun, koşun. Koşun, koşun. Koşun, koşun. Koşun, koşun. Bir mi? Bir bir tane tüşünü. Karay, toptek alantımı ötürüyün de. Evet, evet. Bundan taşkarım, miden gaz. Kaladinlik. Acaplık nasıl var? Hemen siz adamın $200 pul veremez mi? Aynen. Adamın $200 pul veremez. $200 pul veremez. $200. Eğlendireyim ben. Hoş bulduk. Eğlendireyim ben. Şurayı alma aklınızda. $200 pul veremez. Yarın anasını veremez. Boşun deyin baba, boşun deyin. Eğlendireyim ben. Lekin hozir olmayman deganlariga ham sabab bor, chunki bu yerda bu kamerani xalajinligimiz yaxshi turadigan narsa sovg'a. Misol uchun siralka avtomat 6 kilolik, bu ham yaxshi sovg'a. Undan tashqari hozir mana bu 4 talik komplektimiz ham zo'r sovg'a. A bu super prezident, mana uni chekiga qo'yib turamiz. Super prezident tashqari ham metan gaz qimmatbaho sovg'alarimiz bor. Dodam qo'ymadilar. Oynayman da tuttular. Bitti. Aylantırasın da. Lekin aylantırasın, sana katkırak aylantırasın.
Gap, uzoqroq cho'zilsin, yuragimiz bo'ldi. Haliga tuk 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 deb. Gap, lekin birinchisi odam, gap yo'q. Sizga yaxshi. Bo'ldi, bo'ldi. Biz sizga to'xtang. Nima mashina olasiz? Bismillah deb boshlaring dadasi. Super prestijli. Super yurtdoshlarimiz kelib qiziqib kelib misol uchun moshina xarid qilaman deb mana ham yutib ketishim keladiganlarga agar bobolda mana shu ko'rsatkichimiz mana shunday kelib qolgan paytida mana shunday bo'lib qolsa qizilga qaramaymiz bo'ldi shu mana bu kurchok uch borku mana bu ertaga videoda ham aytaman odamlar juda anaqada mana bu o'tadi bu o'tmaydi mana shu o'tadi mana hozir mana shu turishda telefon ming yutug'i mana shu turishda telefon ming chekka anavi nimasi bu yoqqa qaragan doda bu qizil emas mana bunisi hisob qorasi hisob qorasi hisob agar mana bunday bo'lib qolsa telefon agar mana bu shundoq o'tdimi demak kel moshina kel moshina tamom kelishdikmi doda qani doda bo'lmasa qattiqroq aylantiroq qani bor qani Mashina o'zini metal bilan aytadigan bo'lsa. Ishlaring oson bo'lsin. Martablaring ulug' bo'lsin. Amin. Hamma vaqt mesa payxona, murodxona bo'lsin. Alloh taolo. Sizga katta rahmat. Salomat bo'linglar. Rahmat. Bo'lsinmi? Rahmat, rahmat. Kerak, kerak edi sizga. Biz xonani qurib turdik. Men nima dedim? Vakansiya nima qo'ysalaringa qo'ylay dedim. Qo'ylar. Oy. Mashinalar endi gaz o'zi bilan bo'ldi. Ha, nima bo'lyapti? Hozir duxovka chiqsa men xafa bo'laman. Ha? Metan chiqqaniga nima bo'lyapti? Mana u ma. I? Faqat ustanovka qilib qo'yibsa bo'ladi. Bo'ldi. Lekin zo'r bo'lmadi. Yo'q, men qarang Oshajon, hali super prez tushmadi, Xudoga shukr edi. Bunaqa odam chiqib qoldi bunaqa odamlarga. O'zi jiddiy qoldi, jiddiy qoldi. Joyni o'zgartirib qo'yaman uni. Joyni o'zgartirmasa super prezga tushish yozgina qoldi. Endi bu yer mana qo'yib oladi ertaga. Shu qo'yib oladi. To'g'ri. Nasibsiz. Omadingiz. Omad. Ha, endi mana yurtdoshlar ko'rib turibsizlar. Birinchi o'yinda yutibdi olgan mijozimiz Betangaz tushdi. Biz juda xursandmiz. Biz hammangizni kelganda sizlardan boshqa qarib qilib shu yutuqlardan birini egasi bo'lishingizni biz juda ham xohlaymiz. Biz faqat xursand bo'lamiz. Endi nimani aytamiz? Salonimizni bir tanishtirib o'tsak. Bor,
metan ne işledi miydi? Metan 90 tali. 90 tali. Gentre'ye geçerdi, Kobut'ye geçerdi. Damazımızda hem alakta metallarımız var. Hamma maşında var. Hamma maşında var. Bomba yok. Keyinge, nimamız aytadigan bo'lsak, bizlarda salonimizda remontlarimiz tugadi, ablamiyamizni qildik, tugatdik. Xo'p, endi aytadigan bo'lsak, bizani bu yerda, xo'p, salonimizning ichida notariusimiz har doimgidek bor. Bizani kuzatadiganlar biladi, kuzatmaganlarga aytadigan gapimiz, bankimiz, notariusimiz, hamma shu yerda. Hamma shu yerda o'zida bitadi. Xudo xolasa Bolayotgan keladigan klientlarimizga gasnichalar ham beramiz. Gasnichalar ham kelyapmiz. Gratulyatsiya. Shu yerga kelasiz, shu yerda ishingiz bitib chiqib ketasizlar xolasa. Keyin sharoitlar barchasi mijozlarimiz uchun yaratganmiz. Xudo xolasa Premier Art City'de endi xudo xolasa ochildik. Bemalol ikkilanmasdan kelaverasiz. 9, 10, 11 ishlayveramiz kechasimiz ham. Bizlarda xudo xolasa kofe ichishga ham sharoit qilib qo'yganmiz. Abed paytida yoki abedgacha zavtirik qilmay kelganlar bo'lsa, kofe break, ya'ni kofe bilan ichenglar ham beramiz, tarqatamiz xudo xolasa. Shu yerdagi qizlar, bolalar, xodimlarimiz addushi xizmat qilishadi. Agar mobodo akalar takliflar bo'lsa, kommentariyalarda kutib qolamiz. Yana bu takliflar bo'lsa, qilaveramiz mashina. Qilamiz. Yurtdoshlarimiz uchun bitta savol, gapingizni bo'ldim. Hozir masalan shu mashinamizdan qolayotgan bo'lsa, 400-500 qolayotgandir. Biz metan berib o'ryapmiz misol. Biz zarar qolsak qanday bo'ladi? Endi bir narsada. Shuni masal bir xil aytish mumkin-da, o'zi qolsa, uncha qolishi mumkin, qanday beradi bular deyish mumkin. Endi bu bunday narsada. Bular hammasi kim uchun bular? Bu hammasi yurtdoshlarimiz uchun o'yinda deydi chidaganga chiqarganda to'g'risi. Bu narsani qilishdan oldin rosa o'ylandik, lekin mayli, har bir odam bir omadini bersin. Balki hozir shu odamga 500 ming so'm pul yoki oddiy duxovka ham tushishi mumkin edi-ku. To'ppa-to'g'ri. To'g'ri emasmi? Men bu odamni bilardim, chunki bu odam ko'yini ochiq odamda. Bunaqa odamlar yutadi nimadir. Aytayapman. 300 dollar narsani omad boshdi. 300 dollar narsa omadi. Xursandman. Mabarat netdan yutganiga xursandman. Chunki netdan yutganini hozir mashinaga solib beramizmi? Odamlar ko'radi, qo'ni qo'shnisi ko'radi. Haqiqatdan ham mashina oldingiz, netdan yutib oldingizmi? Desa, bo'ldi, tamom dedi. Biz endi dedi, Premier Art City'ga boramiz. Olishsin, yutishsin, rozimiz. Hamma sovg'amiz shu yurtdoshlarimiz. Super press qayta-qayta tushaversa davom etaveradi. Farqi yo'q. Albatta. 10 ta tushsa kuniga 10 tasini beramiz. 10 tasini ham beramiz. 10 ta tushsa 10 ta ham beramiz. Endi baribir to'g'risini aytish kerak. Bekitish kerak emas, yolg'on gap kerak emas. Endi bizlar har bitta yutug'imizda super press tushadi deb o'ylamaganmiz. Endi uni juda qiyin masala deb o'ylayman. Endi omad. Omad ko'p odamlar ko'p, chunki men ishonaman omadli odamlarga. To'g'ri. Har ikkita har 4 ta 5 ta aylantirganda hatto bittasiga surpriz tushsa ham deb hisobini olganmiz. Da. Hisobini olganmiz. Shu uchun nasib bo'lsa aytadigan gapim kelsin, o'ynasin, yutishsin. Bu endi har doim bo'ladi? Har doim bo'ladi, har kuni bo'ladi. Har kuni soat 7 da bo'ladi. Har kuni soat 7 da. 7:00 da. Soat 19:00 da Premier Auto City kanalimizda har doim prime efirdan kuzatib boringizlar. YouTube kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lingizlar. Yangiliklardan xabardor bo'lib turasizlar. Ke bitta narsa o'xshaydi. Ertalab keldi masalan, soat 2 soat, 3 soatda biz chiqarib chiqarsak, hamma narsasini qilib bo'lsak, zapitaga qo'yib bo'lsak, keyin u ketaman desa, yo'q. Nima bo'ladi keyin? Faqat soat 7:00 da hammamizni, hamma o'sha mashin xarid qilganlarni soat 7:00 da prime efirimiz yoqishimizni kutib turiladi. Qo'ying, soat 7:00 da boshlaymiz. O'sha momentda hamma bizni Rossiyadan, boshqa yurtdan ham kuzatadiganlar ko'pda. Dodajonim ketaman deyapti Vodiyga. Ketaman. Perevod qor ekan. Beraverak shu o'sha kuzatib olaylik. Yuringlar qani. Beringlar. Abarudiyalarni ham qo'shib beringlar. Biror narsa qolmasin. Qal. Ignasigacha beraveringlar. Yordam beringlar, ko'tarishib olib beraveringlar. Tezlashtirsin. Muborak bo'lsin. Kuzatib qo'yaylik. Muborak bo'lsin Toshkentchasiga. Ana. Bu odam bilasizmi, shuncha kutdi. Nimadan yutamiz deb ketdilar. Gap yo'q. Doda ko'rdingizmi? Bayram qo'shaloqda. Arqa ochin. Kelinglar. Mana salafa mashina, bes probek, lookbook hamma narsasi bor. Dodamga berdik. Sekiroq qo'l qirilmasin bolalar. Qaranglar. Temirni o'yna, temirni. Temirni qo'yib olasiz. Tushinglar, basga.
Kırılmasın maşın. Temirini koyu verasılar da, kim temir üstüge? Balanı koyasın. Dostlarım ben birinci yutukluyum, ilgilere git, tavşırdım. Sekiro, sekiro koyayım. Artı bir yaptım, bu hakkı çıkana kadar. Yolga olamaz. Görüşüyle mutlu. Sekiro koyun abi. Ne oldu ki nasıl yapalım? Şunu yapalım. Sizden gapingiz bo'lsa, narsa bo'lsa aytiring bemalol ko'rsinlar. Shu rostmi emasmi? Sizdan ayting, sizdan gapiring. Mana siz bizga xursand bo'ldim. Lekin mashina ham balonda ketyapti mana. Podarkadami? Podarkadami? Masalani beringlar. Lekin mana o'xtam, tog'ajon, tog'ajon mana olib kelib qo'y. Ko'rsin. Bu dunyolar ichidagi narsalarim bilan. Hamma narsa. Yenge original zapçası. Paçka 2024 mu ya? Metana 24. Yaşın ya. Balonlar, balonlar. Hamaz, hamaz. Koy ver. Salon içine taş o. Salon içine koy o. Numaralı. 973. Omadizi versin. Tağamdike sizdike 2-3 lirada böldü değil mi benim için bu dokümetleri? Kaçıda böldü dokümetleri? Neçilerde böldü? Yok, niye ki gelin gel şu... İlk bile çoğu içtim de şuna çıktı. Maşına yaptı. İlk bile çoğu içtim şuna maşına çıktı. Aldı yine 2 gün 3 gün yok. Uzaklıkta olasa 6 saat 7 saat iş izle. Bitiramız olasa inşallah. Hemen aşağı nömerlerinizi takip edelim. 40 gün böyle 40. Bülent nömerler ne var? Bülent nömer ben bile oluyor. 40 bile oluyor. Endi qorga soğukka yakıp oraya bekleyin kaltıran soğuk natarızke yakıp oraya yürümeyesiz. Çildiz. Qorda issiqqina joyda qorni manzarani tomosha qilib turganingizcha mashina tashqariga chiqyapti, ishingiz bitayapti, choylarni ichyapsiz, ovqat yeyapsiz, gasnitsadan kelyapsiz, barabanda aylantiryapsiz, sovg'ani ortyapsiz, yo'l olyapsiz uyingizga qarab. Bundan ziyod nima kerak? Nima kerak? Xudoga, agar momoda takliflar bo'ladigan bo'lsa, mashina bilan uylaringizga ham borib beramiz. Gap yo'q. Rahmat, hamlaringizga. Bolajon, sog' bo'ling. Yaxshi kunlar kelsin. Rahmat, hamlaringizga rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Yaxshida ko'rishingiz. Rahmat. Bo'p, onajon, chiqing. Chiqing. O'qray, nima tushdi? Xo'p. Endi sizlar hammalaringiz grafik urush kerak bo'lsa, yoqqa-yoqqa yurmaysizlar. To'g'ri shaqa kelasizlar. Shaxda o'zi qizlar urib beradi. Qizlarimiz urib beradi. Sotuvchilarga ko'rsatadi qizlarimiz. Sotuvchilar o'zi ko'rsatadi hamma narsani. Chiqarib berdimmi? Yo'q, grafiklar chiqarib bersin. Ya bu Mikir kan? Kan Mikir. Grafiği atkama kadar okuyun mu? Bizde kerek bize ikide, üçte bankımız var. Hazır bir içe hamma cöve belirtken bankta aytamız. Kegenlerden ki, eğer başka bankımızdan var, ona tavsiye kılamız. Kaç böyle yoksa şunu olalım. Bollarımız kıveriyordu. Nasıl maşınları görsen maşınları? Maşınları köreyim bana, bir boşta köreyip duralım. Hakin, yana bir nasıl ayet koyayım? Bu barabanımızdı. Hohlegen maşını satıp olasız bizden. Bizden olingen lübü maşını. Bu ana damaz böyledim. Labı böyledim, farkı yok. Damaz'a gel koyalımız mı? Lübü maşını. O damaz'a 2-3 bölümümüz koladı. Bu yutuysa ki. Lübü maşını. Daha damazımızda yutup olingen. Metan gaz yutup olacağım bize damazımız geçecek metan verir. Tayyar uyuyam, zafası böyle tuttu. Tayyar tuttu. Ken, anaka metan alıp çıkıp koyunlar, tutsun manyetli, hop. Hop, şimdi bizi grafiklerimizle, maşınlarımızla, naklarımla, dokulası, bir tanıştırmadan. Git, gülü çıkın. Kaysı maşın, kohlegen maşınlarınızdan bu. Trekker dizisi mi, centra mı, kovut mu? Hozircha faqatgina shu Gentra, Cobalt, Trekker,
10x koyulgan. 10x koyulgan verga salon ichida. Lekin boshqa mashinalar kerak bo'ladigan bo'lsa ham, podvalimizda, garajimizda bor. Ko'chada ham turibdi mashinalar, muammo yo'q. Kimga qancha qanaqa mashina kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Agar boshqa mashin olmoqchi bo'lganlar yoki ina marka olaman degan yoki bozordan tanlab olaman degan akalarimiz bu qoladigan bo'lsa ham, bizda shu call center raqamlarimizga qo'ng'iroq qilasizlar. O'sha 33lik 203-449 yoki 33lik 204-449. Xudo xolasa kelib bemalol mashina xarid qilsangiz mumkin. Keyin misol uchun savol tug'ilishi mumkin. Naqdga olsak qanaqa puli, keyin avto kredit qilib olsak qanaqa puli bo'ladi? Shuni ham bitta aytib o'ray. Bu ham o'rinli savol bo'ldi. Hozir hammasini aytiladi. To'g'ri. Endi bir xil joylarga avto kreditga olsangiz buncha, naqdga olsangiz buncha degan joylar ham bo'ladi. To'g'ri. Keyin yana bitta narsa deyishim mumkin. Naqd olsam ham o'ynaymanmi, o'ynamaymanmi deyishim mumkin. Shunga nima deymiz? Xo'p. Naqd oladiganlarga konkret gap, naqd oladiganlarga ham o'yin qo'yib beramiz. Lekin bulardan naqd oladiganlarga bizdan mashin xarid qilsa bo'ldi. To'pa to'g'ri. Naqdga ham sotaveramiz. Farqi yo'q. Avtokreditga oladiganmi? Farqi bizdan mashin xarid qilsa bo'ldi. Xarid qilsa. Narxlarimizda naqd bilan avtokredit o'rtasida farq bor. Uni ham aytib o'taman hozir. Xo'p. Masalan, jentramiz. Naqd bo'ladigan bo'lsa narxi naqdga 17.5 ga beraveramiz. Naqdga. Nima dedi? To'g'rimi? 17.5 agar naqdga olsalar o'ynaydi. Agar o'ynamayman, masalan, yo'q, siz kerak emas, shuni o'zini arzonroq qilib bering desak, 17.200 ga beramiz. 17.200 ga beramiz. Agar o'ynamaymanman, shtirga beraman, olib ketaman desa 17.200 ga beramiz. Lekin o'ynaymanman, baravonda aylantiraman desa 17.5 qilib beramiz. Buyog'i mana qarangda, o'zingiz o'ylang. Mana ochiqcha gap, bekitiladigan gap yo'q. O'zi 17 mingdan oshiratibdi o'zi bozor. Bizga ana baravanimizdan chiqadigan yutuq muhtojlarimiz uchun qildik. Bu risk. Biz xursandmiz. Yutib olasiz. Faqat 17.5 ming agar mashinani oladigan bo'lsalar, baravanimizni aylantiraversin. Naqdga olib ham labiz 15 millionlik priz chiqsa ham berasiz. Beriladi. Labiz. Albatta. Masalan, shu mashina xarid qilyaptimi? Aytilyapti-ku, bizda mashina xarid qilganlarga naqd to'ladim, avtokredit to'ladim, farqi yo'q. Faqat naqd ko'rinishda oladiganlarga ikkita variant. Ikkita variant. Baravanda aylantirmayman desa 17.200 beradi, olib ketadi. Baravanda aylantiraman, superfizni tushim kerak desa 17.5 beradi, baravanda aylantiradi, peshonada. Yutsa yutdi. Lekin baribir ko'rib turibsiz-ku, sovg'alarimiz ichida eng kam 5 million, 6 million, har xil narsalar. 4 million, 3 million, 2 millionlik podarkalarimiz ham bor. Harmi. O'sha endi, xo'p, jentramizni naqd narxini aytdik, naqd narxini. Avtokreditga 7800 qilib beryapmiz. Lekin xudo xolasa, hozir grafiklarimizda oylik to'lovlar, bosh to'lovlar xudo xolasa kelishtirilgan arzon narxlarni hisoblab beramiz. Keyin bir narsani aytib o'taman, agar mabodo yurtdoshlarimizga qanaqadir savol-javob bo'ladigan bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozsa ham bo'ladi. Da, aloqaga chiqib yoki kommentariyada yozib fikrlarini qoldirib nima qilishlari mumkin? Biz har bitta yozilgan kommentariya ustida ishlaymiz, xudo xolasa. Biz shu maksimalini yurtdoshlarimizga ma'qul ko'ramiz. Keyin oshajonim, bitta masalani ko'p o'qiyman kommentariyalarda. Bularda salonda unaqa narx emas-ku, sizlarga demoqchi qimmat deyishim mumkin. Buni biz avtosalonlarda olmaymiz. Buni biz masalan egalaridan amakilarga 10 talar, 4 talar, 5 talar to'laganlarga olib chiqadi. Olib chiqqandan keyin bozorni ko'radi. Bozor 16.800, 17.000, 17.200 dedi, to'g'rimi? O'sha naqd pulni sanab salondan chiqqandan keyin olamiz. Biz salondan 3.000 dollar, 4.000 qoladigan unaqa narsa emas. Qolsa 200-300 so'm pul qoladi. Avtokreditga 500 so'm qolishi mumkin. Bu katta pul qoladigan deb umuman o'ylamanglar. Bankda masalan ko'p pul chiqadi-ku. Ular ham biz kissamizga kirmaydi. Masalan, ko'p kuch kapitalga aytishi mumkin. Mashinasi uncha qimmat, uncha narsa ekan, bankda emalar ham bizdan taqasi yo'q. Buni ham foydasi katta narsa emas, xavotir olmangizlar. Shu qoladigan pul 500 so'm, 600 so'm qolishi mumkin, yoki 300 so'm, 200 so'm qolishi mumkin. Har xil mashina har xil. Bir xil payt qimmat olib qolamiz, bir xil payt o'z bilan o'zi bo'lib qoladi. Har xil vaziyatlar bo'ladi. Bu narsalarni tushunishlarini masalan so'rab qolaman. Chunki avtosalondan to'g'ri salondan 4000 dollar foyda qilsak, уже 100 ta mashina olsak qancha foyda ketadi? Endi uni aytyapmiz. Unaqa narsa yo'q. Unaqa narsa yo'q. Bizlar ham shu salonga to'lab qo'yganlardan mashinani sotib olamiz, to'g'risi. Pulni berib sotib olib,
şu maşınlar üstüge faydamız koyup satarız. Bir fayda hiç kimse satmıyordu. Bir fayda hiç kim. Burası şu ham halka bulsun, ham bizlerge bulsun deyip durup maksimalini hareketlerimiz. Ama o için. Maşı bana birgen maşınamızdı. Ya maşı şundan hazır eğer doğrusu özümüne özü çıkıp gitti şu adam. Mesela $100 zararlı kıyan borçumuz mümkün. Biz kursamız. Peki kursamız da. Benim artık kursamız. Bu için o şey yütkenlerine çünkü mesela hazır videonu görgende metanlı kuyu biri vardı. Ertek o insan üyüge boradı. Ketti mesela doğru mu? O dedi ketti. Üyüge boradı. Karımdaş uğurları kuradı. Sen dostlarım yapırdın mı? Ya hazırlaştın mı? Sonra basınlar benim olur. Sonra olalı. Ular diye mi şu an çok küçük hayatta. Şu YouTube'da YouTube alış. Bugün hissiyatı küçük hayatı çevirip çekelim. Ben bu da kalırsa şunun tarafta olurum. Kesin. YouTube gitsin. Cendran, aylık dolarlar bana benim. Aa, aylık dolarlar bana benim. Bana fazla etti benim. Hop. Sen bir kare var ya. Hop. Şimdi Cendran'ımızı nakları kenarken bulsak. Cendran'ımız baş dolarlı eğer 3 yıllık bölüdüken bulsa 5800 dolardan çıkarırken 7.900.000 aylık dolar. Eğer 5 yıllık bölüdüken bulsa başıga 6077 dolardan çıkardı 6 milyon aylık dolar. 6 milyon aylık dolar. 5 yıllık. Cendran. Hammana rasat içide. Hammana rasat harcat içide. Bu somda. Somda. Somda 6 milyondan toluydular 5 yıllık. Başıga 6077 dolardan. Valyutni kredit degani bor. Bor biz uni ham bor. Hammasidan bor. Valyutni ham bor. Kerak deganlarga valyutni ham qilib beramiz. Muammosi yo'q. Endi qarang, bu o'sha xarajatni to'lagandan keyin bu o'sha kelib bizni yutug'imiz ham yutib ketishi mumkin. O'sha gasitsamiz ham aytganimizda ichiga tekin bir sim pul to'lamaydi. Bemalol kelib yeb ichish, maza qilib qo'shnani minib sovg'asini olib ketishi hammasi ichida. Yani benimce bundan ziyot imkoniyet olmasa kerak. Vahşet. Ama şarotlar bor. Şarot mana, şarotni nima uchun buncha katta pul sarfladik? Nima uchun? Kelgan odamlar salonlar salgina xaparoq ekan, sal bunaqa ekan degan uchun ekanmiz. Kelishdik, o'rtog'im bilan remontlarni qildik. Hammasi o'zimiz uchun ham komfort ketgan odamlarga ham komfort bo'lsin deb o'rtog'im ekanmiz kelishib, urush janjal qilib shu narsalarni qildik. Hamma narsa yebicha, kofe, shirinlik bepul. Gas istasam bepul. Bizni kuxniyamiz bitib qolmadimi? Xudo xolasi 2 kunda bitadi, inshaalloh. Bugun shep pavlar ham zakaz qilingan, oddiy pavlar emas, shep pavlar o'qigan chaqirganmiz. Tansiq ta olmaydilar, xudo xolasi. Haliga kartoshka bilan makaron qo'ymaymiz. Kelarlar xudo xolasi maza qilib o'qib. Xo'p, endi oq jentramiz ham bor, hammasi har xilcha. Bunaqa 12-larimiz ham bor. Jentramiz haqida aytdik, bu qorani nimasi edi, narxi edi. Agar jentramizda oqini oladigan bo'lsa, o'sha oylik to'lov o'sha 6 milliondan bo'ladi. Bosh to'lovi faqat 5875 dollarga kamayadi. $200 kamroq. Kamroq qilib berdik. $600 avtokreditga, naqdga 17400 qilib beramiz naqdga. O'ynasizlar. O'ynasa. O'ynamasizlar, 17000 ga bersam berib yuboraman mana aka. Vashik. Mayli ya oshnajon. Yangi ochildikki yana. Yana yangi ochildikki xursand bo'lsin. Mayli buni. Endi jentramizni avtomatik zev sveti bor ekan. Mana aka zevslarimiz ham bor. Zev svetimiz o'ynasa bunday aytdim. O'ynasa bunday. Ya bu kamera tasdiq. Zev sveti chiroyli mashin bor ekan, qarang. Malikin kilagi chiqqan shu qanday. Ma oldingi videoyimda buni oqqa tenglashtirgan bo'lib, qora yaqin degan bo'lmi? Shu qora yaqin bo'lsa kerak. Xo'p. Buni zevsimizni bosh to'lovi $5450 dollar bilan chiqar ekan. Oylik to'lovi 5800 dan chiqar ekan. Qancha vaqtga? 5 yilga. 5 yilga. 5450 dollar bosh to'lovi 5800 dan oylik to'lov chiqar ekan. Zevsi 5 yilga. Xo'p, endi narxi ham arzon aytdik buni. Narxini ish berdingiz? Narxini arzon qilib berdik buni. 16800 avtokreditga beryapmiz. 16800. Mana bu darkon bu. Mana bu darkon bo'lsa, bu ham puli. Buni tan narxi 17000 qilib beryapmiz.
5 yıllığı 5650 baş dolağı 5800 aylık dolağı çıkıyor. Bu yan 5 yıllığı. Bu benim için look yoku. Biz look varianti. Yo, bu full variant edin. Bu biz look. Biz look yoku. Bizde full variantı. Bor pasta tuttu. Köçede tuttu ya pasta tuttu. Bor. Hamastan bor. Da. Şu ama ki o gitti ki buraya ama ki o gitti ki. Şimdi ki full edin. Bu biz look yoku. Cobalt avtomatımız. Ok avtomatımız. Köçede tuttu. Köçede tuttu mu ha? Cobalt avtomatımız. Yurttaşlarımız. Hamas kurgen, bilardı. Yotla oken. Hemen asasını, Cobalt avtomatımız hakkında etkilediğim bu sek. Tan narkını 14.800'ü beri yapmız. 14.800 dolarına 5 yıllık olaydıken bu sek. 4.560 dolarına çıkıyor yaptı. Olaydı dolu 5.300 dolarına. Cobalt'ta lakin 2023, kuzup 24'ünü şüphelge beri yapmız. De. 24 çistası 15.000'in arkasında. 15.000'e. 24 kuzup. 24 kuzup çıktı mı Cobalt? Ha, 24 kuzup, tek bastığında 24. Onu 15.000'e beri yapız. Ne mağalık için? Ucu tam bakarsa ağzı 14.500 gitti ağzı. 14.500 yaptı ucu. Bizler o günden ki kilitler kütüp komansızlık için her bitti maaşında ya namımızda olamız ya general devresi kıvı olamız. General devresi kıvı egele kontrol olsak 100 dolar. Afon tıkıza 250'lik 300 dolar ketip kalı yaptı. O işler mesela inovatki ol izler. Bu çıralı seyit. Oqqa yaqinmidi bu, qoraga yaqinmidi? Shuna oqqa yaqinroq salgan. Hozir shu ikkalasiga ham yaqinroq svet bu. Oldin videolarimizda aytganmiz. Cobalt jinsimiz buni boshiga 4436 dollardan chiqyapti. Oylik to'lov 5100 dollar. 5 yillik grafik. Endi 4 yillik, 3 yillik grafiklar ham bor. Asosiy nimalarni, ma'lumotlarni bizning call center raqamimizga telefon qilib ma'lumot olishlari narxlarni ham aytdik, bir xil aytishi mumkin. Narxni aytmadi, unaqa qilmadi. Tan kreditga necha pul? Hammasi aytib beraman. Bemalol. Buni 14300 ga beryapmiz avtokreditga. Yevojo bilan hisob-kitob qildik. Avtomat full varianti. Meni fikrimcha baribir ancha-muncha joyga nisbatan qulayroq tushadi deb o'ylayman. Endi bizlarda ikki xil variantimiz bor. Hozir men ikkinchi variantimizni aytmay turibman, to'g'risi. Faqat aniq variantni aytayapman ertaga chunki yurtdoshlarimizni shunaqa xarakteri bor kelishadi yoki shunaqa deganingiz, mana shunaqa deganingiz deyishadi. O'sha uchun oldini olish maqsadida bizlarda yana bir boshqa bir bankdan qilib berish turimiz bor. U bundan ham arzonroq chiqadigan variantlar bor. Bundan ham arzon, faqat ayrim viloyatlarga berilmaydi. Ayrim viloyatlarga berilmaydi. Shuni hisobiga u haqida ma'lumot bermaydi. U haqida ma'lumot beradigan bo'lsam, u hozirgi aytib turganimdan ancha arzon. Masalan, ayrim viloyatlarga, ya'ni vodiy tomonlardan qayerga berilmaydi? 3-4 joyda berilmaydi-da, bilmayman. Uni biz aytmayapmiz, bizda gapimiz bas, bank gapi. Shunday deb, ular vaqtinchalik, hozirdan keyin berar uni. To'g'ri. Nasib bo'lsa, kelsalar, boshqa viloyat bo'ladigan bo'lsa, call center raqamlarimizga telefon qilib, arzonroq variant haqida ham ma'lumot beringlar desalar, u haqida ham ma'lumot beramiz. U grafiklarimizda oylik to'lovlariga kamida 200.000 bo'lmasa 300.000 simgacha oylik to'lov arzonroq. Bosh to'lov ham sal kamroq. To'lov ham arzonroq. Chunki u har tomonlama qulay, arzon. Faqat bitta tarafi o'sha 3-4 joyda bermaydi. 3-4 viloyatga bermaydi. Bu ham vaqtinchalik. Ha? Endi bu qator tarafga berish mumkin. Qaysidir joyga bermaydi. Uni biz aytmayapmiz. Bizning bankimiz, bizning bankimiz ham emas, bizning gapimiz ham emas. Prosta aytilgan narsa aytyapmiz biz. Mana misol tariqasida aytamiz. Qora jentramizni, bosh to'lovi 6077 dollar bilan dedim boya, qora jentrani. To'g'ri. 6077 dollar bilan oylik to'lovi 6 milliondan dedim. Bu aytganimizda, bu boshqa bankdan boshiga 5200 dollar boshiga to'layapti. Shuni o'zidagi farqda 850 dollar farq qilyapti. Bosh to'lov 850 dollar arzonroq, oylik to'lovi 6 milliondan chiqyapti. Oylik 6 million dollar. Boshda arzonroq, 850 dollar arzonroq. 850 dollar bosh to'lovingizni o'zidan qancha arzon? 5 yilga. 5 yilga. Shu 850 dollarni bersangiz, yana tushib ketadi oylik to'lovingiz. O'sha hamma xarajatni ichida. Qarang, oylik bosh to'lovni o'zidan 700-800 dollar farqi ham bor.
Endi qarang, mashinalarimiz ko'p. Narx aytadigan bo'lsak, mana hamma narximiz, spiskamiz, oylik to'lov, bosh to'lov, hamma rasmlarimiz, kitoblarimiz bor. Mana Trekkermi, Monzami, xohlagan narsangiz bor. Bu mashinamizda bor. Bemalol keladilar, narxlar bilan. Endi o'rtog'im tanishtirib berasanmi shu o'zing? Damas haqida aytay. Damas, Damas yomon o'ring, Damas bilan shu. Damas da aytay. Labona aytib o'ring. Damas. Oq rangini 9800 dollar qilib beramiz. 8000. Damas haqida aytay. Ha, Damas, Damas labona bo'lib. Damas 9800 dollar qilib beramiz. Bosh to'lovi 3636 dollar bilan chiqyapti. Oylik to'lovi 3370000 so'm. 5 yilga. Damas haqida. Xo'p, Labona ham aytib o'ring. Labona aytadigan bo'lsak, chunki Labo bilan Damas ko'p ketadi. Labo oqi boshiga 3127 dollar, oylik to'lovi 3220000 dan 5 yilga. Labo avtomashinamiz. Hamma mashinamizdan bor, hammasidan oladiganlar bemalol aloqaga chiqishi mumkin, muammo yo'q. Call centerimizga telefon qilsa, eng minimalistini aytadi. Agar mabodo boshqa bizlarga o'sha boshqa aytgan bankdan arzon chiqadigan bankdan qilib beradigan bo'lsa, unda qaysi viloyatdan ekanliklarini tushuntirib aytsalar, o'sha viloyatga berish imkoniyati bo'lsa, hisob kitobini qilib beramiz, ma'qul keladigan bo'lsa o'sha arzonroq variantidan ham amallab beramiz. Trekkerimiz ham bor, trekkerlarimiz ham bor, Monza ham bor, hamma mashinadan bor. Gentra mexanika abezi bor, abezi yo'q. Mexanika Cobalt mexanika desmi, fullmi, bez abezmi, hammasidan bor bizda. Skratimizda turibdi. Burası ortağımda hem, ağızda bizde hem, ağızda çarşı koyduk. Ağızda yine, ağızda bantadan ikol alıp, liçinden alıp, türdük ağızda. Sağ yine mazaya yok. Mazaya yok, ağızda. Mayla. Misal başıge 8000, 9000 verip çıkaramız desem, ona variyatlar hem bol orada. Aha, bol. Başıge 10000 verenler mi? Eğer başıge kubrak veremen dediğin variyatlar, mesela pullar olsa, kubrak veremeyin başıge deseler, su tekin çıkadigen variyatlar var. Hiç kimde yok variyatlar var. Ben hazır gapta açığını ettim. Aslında bana şu Gentra maşinamız mesela. Ben de misal değilim. Kaçı mesela bana şu Gentra. Gentra avtomat Zeus. 16800 dolar mı misal için? Benim kolumda bir 9000 dolarım var. 8000-9000 pulum var. Şu Gentra olmakçı mı deseler. Şuna kadar variant kılıyor ama. Şimdi burada da aldın yapışmaz. Respublika boyunca kayırdı. İlk orzanlısı şundan hem orzan çıkanı veriyorum. Bor shunaqa variant. Bor. Eng arzon. Faqat bosh to'lovga puli bosh to'lovga ko'proq bo'lishi kerak. Unda suv tekin chiqadigan variantlar ham bor. Unga biz qiynalamiz, lekin mayli. Shu odamlarimiz arzonroq olish uchun buni qilib beramiz. Yurtdoshlarimiz bizni kuzatganlar biladi. Premier Avtositi har doim eng arzonini, eng yaxshisini, eng ma'qulini yurtdoshlarimizga taklif qiladi. Bemalol aylanib ko'rib kelib. Bemalol hamma joyda aylanib ko'rib kelsinlar, xudo xolasa bizlarga sharoitni topmaydilar nasib qilsa. Chunki biz o'sha aytganimda eng qizig'i shu prizimizni beramiz. Bundan tashqari o'yinlar ham bor. Hamma narsasi bor. Qiziqda zo'r bo'ladi xudo xolasa. Shunaqa endi eng arzoni bizda mashinalarda temasida masalan 300-400 dollar arzon beraman deyapti, boshqa deyapti. Shunga endi bitta narsa. Kesinler, aynalar ko'rsinlar, grafik olib kesinler, biz ham shu narsani qilib beramiz. Biz ham shuni qilib beramiz. Grafik bilan kesinlar, isbot bilan kesinlar, ham o'ynaydilar, ham shu mashina arzonroq ketadi bizga. Hozir Damazni 9800 dedik, o'zimiz 9000 dan oshib turibmiz o'sha. O'z general davrasi qilib olyapmiz, o'zi oshib ketyapti. Hech qancha pul qolmaydi. 400 dollar, 500 dollar qolishi mumkin. Boring 500 600 dollar qolishi mumkin. Mayli, qarang. 400-500 dollar daromad qilishimiz mumkin bitta mashinadan, ha? Boringki 600 dollar daromad qilishimiz mumkin. Lekin shuncha sharoit, shuncha sovg'a, shuncha imkoniyat o'zidan o'zi bo'lmaydi deb o'ylayman. Buni menimcha bizni kuzatib turgan yurtdoshlarimiz ham to'g'ri tushunadi deb o'ylayman. Ayrimlar ijtimoiy tarmoqlarda kommentariya yozganda o'ylamasdan yozadilar, har xil gaplar yozadilar, lekin har bir insonga aytgan bo'lardimki, bir gapni gapirishdan oldin, bir ishni qilishdan oldin yoki bir narsa deyishdan oldin odam hozir ozgina o'zi ham o'ylanib ko'rish kerak. To'xta, men shu gapni gapiryapman yoki shu gapni yozyapman. Shu insonni o'rnida bo'lganda men shu ishni qila olarmidim? Qila olarmidim degan savolni o'ziga berish kerak. Shuncha narsani qilib beryapmizmi? Shu narsaga shukronasini qilib kelib,
oladigan bo'lsa, olib qolmaydigan bo'lsa, xafachilik yo'q. Shunchaki kelib bizni ko'rib, salom alaykum, bir piyola choyimiz ichib ketsalaringiz ham, yurtdoshlarimiz ham xursand bo'ladi. To'g'ri emas? To'g'ri. Bizning musofirlarimiz qiynalib, pul top etgan narsasini biz bitta shuni oling shu bankdan demaymiz. Xohlasalar arzonroq banklarda bor. Xohlasalar variantimiz bor. Imin shuni oling demaymiz. Bizda har doim kamida 2 ta bo'lmasa 3 ta variant bo'ladi. Primerda. Sharoitiga qarab beraveramiz. Arzoni xudo xolisa faqat primer avtsiyada. Trading xizmati ham bormi? Trading ham bor. Faqat probega ko'p mashina olmaymiz. Kraskas bor mashina olmaymiz. Ki yili past mashina ham olmaymiz. Nechinchi yilgacha? 2020 gacha olamiz. 19-20 gacha olamiz. Uni ham sustainable ideal, probega ko'p emas. Rasob o'tgan mashinalar bo'lsa olinmaydi, chunki bizda faqat 5 probega sotamiz. Yurilgan mashinalarimizni podvoy qilib qo'yamiz. 2 ta, 3 ta bor. Bo'lmasa men olmasam, o'sha mashinangizni sarson bo'lib yurmaysiz. Chaqirtiraman, bolalar keladi, ko'rib siz o'zingiz kutgan pulingizdan, aytgan o'sha reja qilib qo'ygan pulingizdan 100 so'm, 200 so'm arzonroq bo'lishi mumkin. Naqd pul sanab berib ketadi, birdan olib ketadi mashinangizni. Hamma narsasini qilib beramiz. Yugur-yugur qilmaysiz. Mana qorga sovuqqa yur, yaqa yur, qayerga boray, bilotnoy qayerda ekan, gay qayerda ekan, bunaqa narsalar yo'q. Shunda kofe ichib, choy ichib o'tasizlar, bo'ldi. Agar masalan kechasi kelib qolsalar, bankimiz avtomat qilib bersak ham keta olmay qolsalar, nomer taqib olmasalar, gazetamizga bemalol yotishlari mumkin. Muammosi yo'q. Kelasizlar, mana Diyora qizimizni o'zi sizlarga kofe, choy bilan o'g'ishat qiladi. Kelasizlar, o'tirib bemalol damlaringizni olib, shu yerda choyli kofeni ichib, ishlaringiz bitguncha xudo xolasa, soat 7:00 da bo'ladigan o'yinlarimizga qatnashib, yutuqlaringizni olib, bemalol ketishlaringiz mumkin. Keyin yana bitta narsa, agar qo'shiqni, chiroyli qo'shiqni eshitgisi kelsalar, kalonka xizmatlarimiz tepalarda, hamma joyda kalonkalarimiz bor. Bemalol shu muzikani qo'yib, mazaqli, dam olib o'tirasiz. Bunaqa xizmatlarimiz ham bor. Xizmatlarning hammasini sizlar uchun qildik. Shunaqa chiroyli qilsangiz sizlar uchun. Keyingi videoda xolasi kuxniyamiz tayyor bo'lsa, keyingi videolarda kuxniyamiz ham aytayapman-ku, bizlarni kanalimizda o'tib obuna bo'lib kuzatadigan bo'lsalaringiz yangiliklardan xabardor bo'lib turasizlar. Keyin o'sha bitta narsa qilishimiz kerak. Bizda podpiska bosib, shunaqa endi qilmoqchimiz, xudo xolasa, podpiskalar bosib, laklarimizni bosib, kommentarlarga zo'r yozdirib, xudo xolasa qilsak, shunaqa qilayotgan odamlarga yana birorta unga o'yin qilaylik, birorta boshqa o'yin qilaylik. Ularga shunday qilamiz. Endi rejamiz hali qilganimiz yo'q. Mana o'rtog'im aytib qoldi, xudo xolasa, agar xudo xolasa yaxshi kommentariya yozib, layklarni zo'r bosib, to'g'risi, bizga podpiska bo'lish kerak. Ha, qo'ng'iroqcha bosib, Premier Auto City kanalini topib, obuna bo'lib, xudo xolasa chiroyli kommentariyalar yozib, videolarimizni kuzatadigan yurtdoshlarimizga alohida juda bir chiroyli bir o'yin xudo xolasi tashkil qilamiz. Ular uchun alohida. Alohida bunaqa o'yin emas, boshqacha o'yin. Boshqacha o'yin tashkil qilamiz xudo xolasa, o'sha o'yinimizni xudo xolasa ko'rasizlar. Uni ham kommentariyaga yozsinlar. Pul qo'yaylikmi, savol qo'yaylikmi, nima deysiz? To'g'ri, endi ochiq gap, bunaqa katta narsa qo'ya olmasligimiz mumkin. Kichkina narsalar bo'lsa-da, oddiy layk, podpiska uchun, chiroyli kommentariya uchun, shunchaki shu narsalar uchun ham qurib qo'ymasdan alohida ular uchun ham podarkasini yo'lini topamiz. И bizni kuzatishlarini davom etishlari kerak faqat xolos. Har kuni soat 7:00 da o'ynaladigan o'yinimizni kuzatsalar bo'ldi. Premier like podpiska. Soat 7 da faqat ha turgim. Soat 7:00 da. Vaqtini yana o'zgartirishimiz mumkin. Faqat kuzatib turish. Chunki obunachilarimiz aytadi, aka biz Rossiyada ishlaymiz, chetda ishlaymiz. 7:00 ga qilsangiz Toshkent vaqti bilan bizga to'g'ri keladi deyapti. Shuncha qilyapti. 7:00 dedi. Hozircha shu ma'lumotlar. Hammasi shu hozircha. Xudo xolasa keyingi safarga yana bundan ham zo'r yangiliklarni xudo xolasa aytamiz. Keyingi safarga bizlarga o'sha arzon chiqarib beraman degan bankimiz yaxshi-yaxshi narsalarni va'da qilishyapti. O'sha va'dalarini xudo xolasa ustidan chiqib qolgan paytlarda biz yana yangiliklar bilan tanishtirib o'tamiz. Xudo xolasa. Sizlarga katta rahmat. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Premier avtsetiga kutib qolamiz sizlarni. Qolamiz. Albatta keling. Rahmat. Sog' bo'ling.